ko'payib ketgan bolammi? Keyin nima bo'ldi? Voy, hurmatli obunachilarim, mani bolamni dardi ko'payib ketibdi, sizlarga aytyapti. Voy, kun bo'yi hech kim qaramabdi bolamga. Onasi ham qaramabdi. Gapir endi. Adasi ishda ekan, bexabar qolib ketibdi. Adasi gapirmaymi? Xo'p, adasini gapirmas ekan. Yo'q, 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 bilmay gapirib qo'yaman, kechirasiz. Keyin akasi rosa to'polon qilibdi. Bolam uxlolmabdi keyin. Gapir. Yo'q, akasini ham yaxshi ko'radi bu. Voy. Voy. Ko'cha bir pasda qorong'i bo'pti, ko'chaga chiqib o'ynayman desa. Kun bo'yi uyda o'tiribdi bolam bechora. Shunaqami? Dardingiz ko'payib ketdimi? Voy, yomon bo'pti. Endi nima qilamiz? Yo'q, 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 bilmayman, kechirasiz. O'sha qaytarilmaydi. Kechirasizmi endi? Ha? Asalim mani, shirinim mani, ko'zmunchog'im mani. Bir qoshiq qonimdan kechasizmi? Ha? Jonim.